bismillahir rohmanir rohim bismillahi rohmanir rohiym ibn abdulbar rohmatullohning mahjatul majaliz kitoblaridan darsimiz davom etyapti bugun o'ttizinchi may ikki ming yigirma ikkinchi yil o'tgan darsda hozir javoblik uslublari va shunga misollarni o'qiyotgandik shundan horun roshid so'zlaridan misol keltiradilar horun rashid sharikul qoziyga aytgan ekan ey sharik ollohning kitobida bir oyat bor senga ham seni qavmingga ham o'sha oyatdan biror bir, -bir nasiba yo'q lekin degan ya'ni shunday bir oyat bor ekanki qur'onda o'sha oyatda sharik va uni qabilasi nazarda tutilmagan ekan endi yani qur'on butun ummatga kelgan kitob shuning uchun ham ajablanib sharik qozi so'ragan qanaqa oyat ekan u yaamiu xorom rashid aytganki mana la bu oyat v albatta bu qur'on kitobi sizga va qavmingizga sharafdir degan olloh demak bu yerda faqat sharikni qavmi emas butun arab bo'lmagan har qanday millatlar shu oyatda nazarda tutilmagan bu oyatdan faqat rasulullohning qavmi quraysh nazarda tutilgan shu bilan endi haron rashid sharikul qoziyga faxrlanyaptida biz arablar quraysh haqida kelgan bu oyat senga kelmagan deyapti endi mana shu yerda hozir sharikul qoziyni hozir javobligini ko'rasiz haron rashidni qanday mot qilib qo'yadi aytgan ekanki harasidga aytyapti sharikyani ha unday bo'lsa yana bitta oyat bor qur'onda u oyat ham menga va meni qavmimga hech qanday nasibasi yo'q u oyatdan u ham sizlarga tegishli degan xoron rashid yana qiziqib so'raydi yana bitta oyat bormi bizga tegishli aytchi qaysi oyat u deydi hozir aytadiki bu kitob haq bo'lib turib qavmingiz uni yolg'on dediku deydi alloh taolo qur'onda de. demak o'sha yerda ham quraysh nazarda turyaptimi mana shu yerda xorin roshid mot qildi xorin roshid shohida yursa bu bargida de yuryapti demak bitta qur'onda faqat men haqimda kelgan oyat bor deb o'zini foydasiga kelgan joyda ko'rib odam o'ziga qarshi kelgan joyda ko'rmaslikka ke, olib faxrlanishi to'g'ri emasda u ana shunaqa qilib faxrlanaman deganda xorin roshid mana qozi sharik jim qilib qo'ydi uni demak xullas aytmoqchiki hozir sharik bu yerda faxrlanishingizga oyat bo'lsa sizni bir uyaltiradigan oyatlar ham bor qavmingizni uyaltiradigan mana rasululloh sollallohu alayhi vassallam birinchi payg'ambar bo'lib kelganlarida rum yoki fors u kishini kazzob demagan o'sha qurish kazzob degan rasulullohni shuning uchun ham maqsad bu qissadan ya'ni odam birovga shunaqa bitta narsani ma'lumot qilib gapirishdan avval o'ziga qaytib keladigan tarafini o'ylash kerak arablarda maqol borku ya'ni uying shishadan bo'lsa birovni uyiga tosh otma deydi chunki o'zingga qaytarib otishsa o'zingni uying ham sinib ketadi bir yo'la othishdan avval o'ylab ko'r o'zing ham yana moiy roziyallohu anhu bir kuni abdulloh zubeyga tegishtirib gapiribdi ya'ni endi u kishi ham baribir abdulloh zber oz anhu tarafga avvalda moyil bo'lmaganda ya'ni shuning uchun ham bir tegirib gapiryapti keyin abdulloh zubey javob bergan ekanlar ya amirl mo'miin sizni bizdan bizni sizdan haqqingiz qo'lingizni bo'yningizga bog'lab olish bo'lmasin va tilingizni esa qavmingizga ishlatishingiz bo'lmasin ya'ni aslida umoiy roziyallohu anhu mana u kishi ham qurayshdan baribir abdulloh zuber ham qurayshdan hozir abdulloh zuberni haqoratlasalar u kishiga bir tanalar qilsalar o'zini qavmiga til tegirish bo'ladimi bu bir ikkinchidan abdulloh zuberga ko'p bir xayri ehson shunaqa yaxshiliklar qilmaganligiga shama qilyapti abula zuber mroz u kishiga ko'p yaxshiliklar qilmagan qo'lingizni bo'yningizga bog'lab olganingiz yetmagandek deyapti ya'ni o'zi bir qizg'anchiqlik qilganingiz yetmagandek endi unga qo'shimcha qilib qavmingizga ham til tegirmang deyapti maqsad bu yerda ham murozo anhu abdulla zuber roziyallohu anhuni bir tegichoqli gaplar qilganda u kishiga qo'rqitib qo'yyaptizu baxilligini fosh qilib qizg'anchiqligini fosh qilib yana rivoyat qilinadi abubakr ibn ayyosh u kishi badanda pestlik bo'lgan ekan keyin qurayshdan bir kishi aroq ichar ekan abubakrays olim o'sha aroq ichayotgan odamga qarab aytibdi rivoyatlarda kelishicha payg'ambarlardan bir payg'ambar aroqni halol qilib jo'natilgan ekan ya'ni bir ummatlarda aroq halol bo'lgan ekan deyaptida abu bakir a yosh endi mana shu yerda hikmatsizlik qilib qo'ydilar u kishi katta olim bo'lsa ham chunki aroqxo'rga ham shu gapni aytadi qarang bir payg'ambarlar zamonida aroq ichilgan ekan deb bu unga yengillatib berish bo'lib qoladikuui endi u odam shu aroqxu'r bo'lsada lekin shu yerda farosat ishlab ketgan ekan aytgan ekanki pis tugazalmaguncha men bu gapga iymon keltirmayman degan ya'ni buga aroqxo'r bo'lib turib bunaqa narsani bo'lmasligiga ko'zi yetyaptida abubakr ayoshni pesligini yuziga solib qo'yyapti odam pes tuzalmaguncha men bu gapga iymon keltirmayman undan ham maqsad shu odam gapni o'rnida gapirmasa shunaqangi o'ziga tan orttirib yuboradi valid ibn uqba al kufiy rozyu anhuning zamonida u kishini oldiga kelib yo'q muqbatl kufiyni oldiga ahli kufa ya'ni kelibdika zamonida endi bilamiz kufaliklar ali roziyallohu anhui tarafdorlari bo'lishgan xilofat moz tomonga o'tdi ahli kufa bayatga kelyapti keyin aytishgan ekanki biz sizdan keyin sizni misliizdakini ko'rmadik ya'ni sizdan keyin sizdagi odamni ko'rmadik deyapti kufaliklar kimga yuqoridagi valid ibn olgan valid oqib aytdiki mendan keyin menda ko'rmadinglar yaxshilik jihatdanmi yomonlik jihatdanmi yaxshilab aytyapsizlarmi yomonlab aytyapsizlarmi bu gapni ya'ni odamlar aytishdiki sizdan keyin sizdan yomonini ko'rmadik demoqchimiz bunda nima gap chiqadi sizdan avval sizdan yaxshilari bo'lgan degan demoqchida de ular bu ka baribir arau e, tarafi bo'lib turibdi shunda ham sizdan keyin sizdan yomonini ko'rmadik yani. bu degani siz yomonsiz avvalgidan degan gap chiqyapti keyin shunda vaydni o'qib aytgan ekan lekin men ey kufa ahli allohga qasam sizlardan keyin sizlardan yomonini ko'rmadim ya'ni sizlar ham eng yomonsizlar demoqchi ollohga qasam ey kufa ahli sizlarni muhabbatinglar takalluf va nafratinglar talofatdir ya'ni bir odamni yaxshi ko'rsanglar qiynab tashlaysizlar yaxshi ko'rdim deb yomon ko'rsanglar o'ldirasizlar uni bundan maqsad mana ali roziyallohu anhuni ham hasan husaynlarni ham k yaxshi ko'raman deb sig'inib ordiku hatto ularni hijolat qilib va yomon ko'rgan odamlariga esa talofat yetkazishdi ya'ni umoviylar bilan qancha urushishdi maqsad bu yerda ular kufaliklar javobiga o'zlariga qilib qaytarib javob beryapti yuqoridagi valid vali yana munzir ibn jarud amr ibn osga aytgan ekan siz agar onangiz qurayshning azizlaridan bo'lsa qandayaham yaxshi odam bo'lardingiz undan ham zo'r odam bo'lardingiz degan ekan bunday deyayotganini sababi amir ib os roziyallohu anhuning onasi cho'ri bo'lgan endi shu qurayshni azizlaridan bo'lgan edi onangiz qandayham yaxshi odam bo'lardi siz undan ham yaxshi odam bo'lardingiz deyapti amir unga javob qilib aytgan ekan men ollohga hamd aytaman senga shu gapni aytay degan men arablar qabilalarini birma bir, bir ko'zdan kechirib chiqdim o'z nafsimga ularni ro'baro qilib chiqdim ya'ni qaysi birini qabilasidan onam bo'lsa sharafliroq bo'larekan deb ikki kechadan beri shu narsani o'yladim lekin xayolimga abdulqos hech kelmabdi degan nima degani bu endi amr ibn osti hozir onasi bilan cho'riligi bilan ayblayotgan odam munziribn jarud abdulqoys jamoatidan bo'lgan endi bu gapni aytishligi beparosatlik bo'ldi u kishida onangiz sizni cho'rida shu qurayishdan bo'lsa yaxshi bo'lardi degan gapni gapirish endi amr noz nima qilish kerak unga onasi onasicho'ri bo'lsa shuning uchun ham bu boplab javob qaytaryapti amr naz men ikki kecha o'yladim arablarni qaysi qabilalardan bo'lsam agar men ham onam ham shu yaxshiroq bo'larkan deb o'yladim lekin hech xayolimga abdulqoziz jamoati kelmadi bu degani seni o'zingni qabilang onang jihatdan ham otang jihatdan ham abdulqozizn qabilasi hech meni nazarimga ilinmaydigan hayolimga kelmaydigan qabila demak birovni ayblashdan avval onasi cho'riligini o'zingni qabilangni o'yla demoqchilar ikki kechadan beri o'ylab seni qabilang bir nomzodlikka yarolik qabila ekanini topmadim men deyaptilar endi mana shu sahobalarni qarang shu gaplarga ana shunaqangi tanalar pishinglarga javob qaytarayotganlari aslida bunaqa paytda inson yuz o'girib ketishligi maqtovli ish bo'lsa ham masalan olloh qur'onda deganku johillarga yaxshi qoli o'tib ketadi degan lekin ana an shunaqangi befarosat odamlarni aqlini kiritib qo'yish uchun javob berish ham joiz ekan mana sahobalar shunga javob beryapti hozir shularga hozir ham shunaqa odamlarni ko'rasizda indamaganiz sari boshingizga chiqaveradi chiqaveradi otangiz ham onangiz ham qolmaydi hech narsa qolmaydi gapiraveradi hamma narsani ular o'ylaydiki odamlar uni gapirmayotganiga o'zicha o'zida shunaqangi narsalar yo'qda aybli narsalar shunaqa paytda odam ularni aqlini kiritib gapirishligi ham joiz odamlar ham o'shani to'g'ri tushunishi kerak ey bir biringni kovlab otang qolmay onang qolmay g'iybat qilaverar ekansanda demay rasululloh sulloh alayhi vasallam al -badi u azlam birinchi boshlagan odam zolim deganlar birinchi boshlagan odamga gapirish ke kerak uni keyin yana rivoyat qilinadi bir odamni ming dirhami bo'lgan ekan yoki yana boshdan to'g'riroq o'qisak bir odamga ming dirham berish va'da qilinibdi ya'ni senga mukofot bor bir ish qilsang deyishgan hop vazifa nima deydi u odam aytishibdiki ibn ostidan borib minbarda turgan joyida onasi haqida mana qarang fitnachilarda mana shu onasi cho'riligi uchun endi amri osdan nimaga endi onasi haqida so'rayapti minbarda u kishini sharmanda qilishmoqchi churini bolasi deb endi au naos katta hokim odam bo'lganlar misrni voliysi shunaqa qilib hurmatsizlashtirmoqchida u kishini johillar fitnachilar ya'ni shunga ming dirham va'da qilishyapti amri munosdan onasi haqida amri naos minbarda turganda so'rashligiga so'radi ham u odam borib keyin abro hech uyalmaganlar mana tan olib ochig'ini aytyapti onam salmo bin harmala degan ayol deganlar nobig'o deb laqablangan banu antara qabilasidan yoki banu anza ekan banu anza qabilasidan bo'lganlar so'ngra banu jillonliklardan hisoblanganlar keyinchalik arablarning nayzalari onamga tegib ukkoz bozorida sotilganlar ya'ni o'zi hur bo'lganlar demoqchida onalarini lekin arablarni nayzasi tiyib degandan maqsad arablar u kishini onasini cho'ri qilishgan nohaq keyin mana o'koz bozoriga olib borib sotishgan onalarini uni fokiha ibn mug'ira degan odam sotib olganlar amrini osti onasini ya'ni so'ngra fokiha ibn mug'iradan abdulloh ibn judan sotib olgan so'ngra abdulloh ibn judandan osib voilga o'tgan dadasi amrini osti dadasi keyin shundan tug'ib farzandlar dunyoga keltirganlar agar senga bir ish haqqi va'da qilishgan bo'lsa endi bordi olaver degan ekanlar mana amni sharmanda qilaman devdi ami uni o'zini yollanma odam ekanligini sharmanda qilib ochib qo'ydi ha demak onasi xur bo'lgan bo'lsa arablar cho'ri qilib sotgan bo'lsa nima qilibdi nima aybi bor uni endi sen o'zingni aybing deyapti borib mana senga berilgan pulni olavering deganar i qayerdan bilgan amri noz uni onasini haqoratlash evaziga unga pul berishini demak bu narsalar ko'p sodir bo'lgan u kishini hayotida onasi bilan kamsitilish yani abul baxtariy ibn hishomning farzandlaridan biri zubay roziyallohu anhuning farzandlari bilan kelib nasab bilan faxrlanshib talashibdi ya'ni men palonchalardanman deb zubayrni bolalariga faxrlanyapti bu abul baxtariy ibn hishom o'zi kim uni bolalari kelib faxrlanadi otasi bilan abu baxtariy ibn hishom aslida badrda o'ldirilgan kofir lekin rasululloh salllohu alayhi vasallam uni o'ldirishdan qaytargan bo'lganlar sababi rasululloh makkada paytlari butun kofirlar banu hoshimga qarshi birlashib olib ularni qamalga olgan paytida abu baxtariy ibn hishom shunga qarshi bo'lgan kofir bo'lsada sila rahmni uzmaylik deb rasululloh sollallohu alayhi vasallam tarafini olgan o'sha ishi uchun mukofotlab rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni badr jangida abul baxtariyni o'ldirmanglar de deganlar ammo abu baxtariy e, bu yonida bir sherigi ham bo'ladi badr jangida sahobalar seni o'ldirmaymiz senga rasululloh omonlik bergan lekin sherigingni o'ldiramiz deyishganda de, qarshilik qiladi meni o'ldirmagininglarcha sherigimga yetolmaysizlar deydi shunaqangi mard odam bo'lgan men istamayman qurayshni ayollari gapirib yurishini abu baxtariy do'stini o'lishiga rozi bo'lib o'zi tirik qolibdi degan gap menga or degan illoh meni o'ldirasizlar keyin sherigimga yetasizlar degan keyin sahobalar uni o'ldirishga majbur bo'lgan rasululloh qarshi bo'lsalarda o'ldirilishiga chunki narigi kofirni o'ldirish kerak edi ay aluham badir jangida o'ldiriladi abu baxtari demak mard odam bo'lgan johil kofir bo'lsada shuni otasini mardligi bilan faxrlanyapti keyin rasululloh otasiga omonlik bergani bilan bolalari zubeyrga kelib faxrlanishyapti aytgan ekanki shu baqir nima abu baxtariyni bolasi ana ibn aqirul malaika men maloakalar tomonidan qatl qilingan kishining bolasiman men ya'ni badrda maloakalar ishtirok etganku o'sha maloakalar o'ldirgan kofirlar degan gaplar ham bor shu bilan faxrlanyapti endi meni dadamni maloakalar o'ldirgan aslida bu faxrlanadigan narsa emasku lekin shu ham endi bir narsa ko'rinyapti bolalariga shuning uchun ham ibn zuberk shu joyidan ushlagan ekan u odamni qarang bolalarini unda o'ldiruvchi qandayyam yaxshi ekan o'ldirilgan naqadar yomon ekan degan ya'ni sen faxrlanadigan narsa emas bu maloyka o'ldiryapti uni qo'lida o'lyapti ha unday deyilsa agar malokani qo'lida o'lish sharaf bo'lsa payg'ambarni qo'lida o'lish ham sharaf bo'lishi kerakku seni qo'lingda o'ldim deb lekin hadisda kelgan payg'ambarni qo'lida o'ldirilgan odam eng yomon odam deyilgan xullas bu yerda ham maqsad odam mana shunaqangi bir narsa bilan faxrlanaman deb qovun tushirib qo'yishligidan ehtiyot bo'lish kerak faxr emas or bo'lishi mumkinunar moviy roziyallohu anhu iroq ahlidan bayat olayotgan ekanlar o'zlariga bayat olib alini tarafida turishlikdan baroat qilishlikni shart qilganlar endi bu iymoniy baroat emas bayatdan baroat ali roziyallohu anhuga berilgan bay'atdan ana shundan baroat qilishlikni iroq ahliga shart qo'yganlar shunda bir kishi aytgan ekan ya amirul mo'minin biz sizlarni tirigilarga bayat beramiz o'ligilardan baroat qilmaymiz lekin degan mo roziyallohu anhu mug'ratishobaga qaragan ekanlar nima qilay bu odamni deb mug'rat sho aytgan ha bitta odamda yaxshi muomala qiling unga degan maqsad nima endi bu rivoyatdan moo roziyallohu anhuni o'zlarini ishlari noto'g'ri bo'ldi ali roziyallohu anhu vafot etdilar qarang o'zi xilofat qachon aga o'tgan hasan zamonida modom ali roziyallohu anhu vafot etib ketgan bo'lsalar hasan bayatdan o'zi voz kechgan bo'lsa endi kufa ahlidan alini bayatidan baroat qilishlikni shart qilishni ma'nisi nima nima kerak o'lib ketgan odamdan baroat shart qilish shunda mana o'sha bir odam mana shu ishiga raddi qilib chiroyli javob berib qo'ydida a biz sizlarni tiriginglarga bayat beramiz o'liginglardan nima iborat qilishimiz kerak dedi shuning uchun h mo qoldilar keyin ham tasdiqlayapti mana shu odamni gapini haqligini ha to'g'rida deyapti yaxshi muomala qiling bu odamga nima ya'ni nima ham dersiz endi o'zizdan o'tdi o'ziz noto'g'ri narsani shart qildingiz demoqchi bo'lyaptini yana keladi hajjoj zolim mana ibn ashasning ashoblarini qo'lga olganda bitta bitta ularni boshini uza boshlagan bu fitnani o'zi biz batafsil aytgandik avvalgi darslarda ibn ashas degan odam hajjojga qarshi inqilob qiladi avvalda yaxshi muvaffaqiyatlarga erishadi katta ulamolar qo'shiladi uni yoniga lekin oxiri yutqizib qo'yadi keyin hajjoj u o'sha inqilobchilarni hammasini ushlab o'ldiradi umaviylar aslidagi fitnalardanbu xullas o'shularni hajjoj o'ldirayotgan paytida paytidaatoai oxirida tamimdan bitta odamni olib kelishdi uni ham o'ldirish uchun u odam hajjojga aytgan ekan ey hajjoj agar biz dunyoda yomonlik qilgan bo'lsakda sen oxiratda yaxshilik qilmayapsan aytmoqchiki ho'p biz yomon odam bo'libmiz inqilob qilibmiz bo'iylik qilibmiz lekin sen o'zing oxiratingni o'yla deyaptida oxiratda sen o'zing nima qilgansan nima yaxshilik taqdim qilgansan oxiratingga yana bir rivoyatda shu boshqacha kelgan ekan biz gunohni yomon qilgan bo'lsakda sen ham yaxshilikni qoyillatib qo'yganing yo'q degan ekan odam bu ham yuqoridagiga boshqacharoq gap faqat ho biz yomon ekanmiz sen ham zo'rmassan sen ham avatemassan demoqchi keyin hajjochga ana shu gap ta'sir qilib ketgan haqiqatdanda men ho'p bularni hozir yomon odam ekan deb o'ldiryapman o'zim yaxshi odammiman o'zim oxiratimni obod qilib qo'yganmiman shunda hajo aytgan ekan mana o'lik murdalarga uf bo'lsin shularni ichida mana shunga o'xshash bitta gapni yaxshi aytadigan odam yo'qmidi men o'ldirmasdim shularni deb keyin mana shu oxirgisini yo'lini bo'sh qo'yishni buyurgan ekan aytmoqchiki o'liklar hozir shuncha hajjoj o'ldirib tashlaganlar churq etmaganda bittasi hajjojga qarab yurak betlab sen o'zing nima qilyapsan sen demagan hech kim unga qarab ana shuni hajjoj o'sha o'liklarga to'nkayapti endi ichidan biri turib shularni ham mana shu odam gapirgandek bir gapni aytib nazihat qilgan deydi o'ldirmasdim shularni deyapti keyin ana mana odamni qo'yib yubordi endi albatta bu gap ham hajjojga uzr emas hajjoj o'zi ham bilgan bahona endi hajjojgaa almuhim ta'sir qildi shuni gapi lekin hajjojga va shuni tirik qo'yib yubordi mana shu gapni ham hozir mana shunaqa fitnachi odamlarga aytish kerak mana fitnaga qo'shilib qoldi deb musulmonlarni ayblaydi bog'iylik qildi havorijlik qildi deydi xo'p aytaylik yomon odam bo'libdi ekan bular havorijlik qili bog'lik qilib xalq ya'ni sen himoya qilayotgan podshohlar unda avliyolik qilyaptimi nima ishi bor o'zi unday ko'rsatchi ularni bir oxiratini obod qilib qo'ygan yana aytadilar umar ibn abduaziz solib ibn abdullah umarga aytgan ekan abdulloh umarni o'g'liga aytyapti umar ibn yani bizni voliyligimiz sizni xafa qildimi quvontirdimi umar ib abduaziz podshoh bo'lgan paytda aytyaptilar buni ya xursandmisiz biz podshoh bo'lganimizdan yani. degan u kishi aytgan ekanlar soiabdullah umar olim endi u siz uchun xafa bo'ldim musulmonlar uchun xursand bo'ldim buni avval daslida ham aytgandik sababi siz uchun xafa bo'ldim deganini chunki boshliqlik insonga mas'uliyat javobgarlik sizga u ziyoningizga demoqchi ammo musulmonlar uchun xursand bo'ldim sabab musulmonlarga foydangiz tegani endi kimlar aytishi mumkin axir musulmonlarga foydasi teggan odam unga ham foyda bo'lmaydimi bu desa mi bu foyda zarar undan ko'payib ketishi ham mumkin musulmonlarga foydasi tegdi degani odam endi zararlardan ustun keldi foyda degani emasda shuning uchun mana shundan ogohlantiryapti qachon bu ish to'g'ri bo'ladi yani mana umar roziyallohu anhulardek abubakr roziyallohu anhulardek umuman odam o'zini zohid qilib yashab tarki dunyolik qilib xalifalikda mollarni musulmonlar mollariga teginmay yashab keyin musulmonlarga foyda qilsa ana shunda yaxshi bo'ladi o'ziga ham musulmonlarga bunday qilish qiyin endi bir arobiy otasini otasiga dashnom bergan ekan ya'ni sababi endi asli otaga dashnom berish ayb ish bo'lsada lekin ba'zan otalar ham injig'lik qiladi nohaqlik qiladi farzandga nisbatan shuning uchun otasiga dashnom berishga majbur bo'lyaptida lekin shunda bir odob bilan kelgan qarasak aytgan ekanki arobiy sizni meni ustimda haqqingiz katta lekin bu degani meni kichkinagina haqqim bo'lsa ham sizdan uzoit qiladi degani emas uni siz menga bog'langan narsangiz bilan ham men ham sizga bog'lanaman va biz bu bilan teng dey olmayman to'g'ri lekin baribir siz menga tajovuz qilishligingiz halol yani emas aytmoqchilarki arobiy otasiga qarab aytyapti meni ustimda haqqingiz katta meni ustimda haqqingiz katta deyapti lekin bu degani katta haqqingiz borligi meni kichkinagina sizni ustingizdagi haqqimni ham ketqazib qo'ymaydi mana bu gapni hozir otasiga aytayotgan bo'lsada boshqa o'rinda ham tushunish kerak har qanaqa bir odamni ustida masalan sizni katta haqqingiz bor bu degani endi u odamni kichkinagina bitta haqqini ham yeyish sizga halol degani emas alohida alohida narsalarda bular haqqingiz bo'lsa olishingiz kerak lekin birovni haqqini kichkinaginasini ham yemasligigiz kerak otasiga shunaqa qilib nasihat qilyapti siz menga nisbat bergan narsangizda men ham sizga nisbat beraman deyapti keyi yani, bu nima degani siz ya'ni menga qarab ha o'g'limda bu desangiz men ham sizga qarab ha otamda bu deyishga haqqim borku ota farzandiga zulm qilmasligi kerakku uni aksincha himoya qilish kerak farzand otasini hurmat qilish kerak bo'lgandek va bu bilan ikkalamiz teng demoqchi emasman ham deyapti lekin baribir mushtarak haqlar borligini eslatyapti otasiga mana sizga baribir halol emas menga tajovuz qilishingiz bu ham bir foyda ya'ni har qanday sizga haqqini minnat qilayotgan odamlarga nisbatan mana shu gapni qo'llaniladi odob bilan ustozizmi boshlig'izmi kim bo'lsa ham ha haqqingiz bor bu degani meni haqqimni yeyishga haqqingiz bor degani emas hasan roziyallohu anhu vafot etgan paytlarida u kishini rasululloh sollallohu alayhi vasallamni uylariga ko'moqchi bo'lishgan ekan nevaralari bitta bo'sh joy bo'lganku chunki shunda osha onamiz bunga unamagan ekanlar sabab begona erkak deganlar birinchidan ikkinchidan ali roziyallohu anhuni va osha onamizni o'rtalarida haligi jamal voqealar bo'ldi osha onamizni ko'ngliga teganku bu narsalar siyratda o'tdik shuning uchun ham hasan u kishini uylariga uylariga ko'milishini yoqtirmayaptilar keyin o'shanda bir hajini minib olib turib hacjhrni ustida odamlarni yana to'play boshlagan ekanlar bir xutba qilib noroziliklarini bildiraman deganlarda ya'ni ana yani shunda ibn abbos bir zo'r gapni aytgan ekan aytgan ekanki ibn abbos avval tuya kuni degan gap paydo bo'lgandi endi hajr kunini deyilishini istayapsiz shekilli şey a degan oysha onamizga ya'ni avval mana aliroz anhui tirikligida jamal voqeasi sodir <laughs> bo'ldiku tuyaga minib olib chiqdilar oysha onamiz katta jang bo'lib ketdi o'sha uchun tuya voqeasi deb oysha onamizga nisbat berilib ketdida shu jang katta bir ayb endi bu oysha onamizga nisbat berilib qolgani chunki bosh rol dedilar u kishi a endi o'sha narsadan hali qutulaolganingiz yo'q o'zi o'sha tamg'adan jamal kuni degan tamg'adan sizga nisbat beriladi sizni tuyangizga nisbat beriladi o'sha fitna endi hashr kuni degan kundi ham chiqarmoqchimisiz deganlar hashirga minib olib odamlar oldiga chiqib uyimga hasan ko'milmasin deb shunday bo'lardida odamlar to'planardi hozir yana jang bo'lardi hasan tarafdorlari kelardi ko'mamiz derdi boshqasi keladi ko'maysan derdi shunda osha onamiz ibn abbosga aytgan ekanlar rohimakhz ha alloh sizni rahm qilsin ey ibn abbos a unutilib ketilgan kunku degan ya'ni osh onamiz o'zlarini himoya qilyaptilar ha esdan chiqib ketgan eski narsani ne kovlyapsiz yana deganlarda lekin bu gaplari to'g'ri emas de. oshaonamiz baribir chunki unutilmadi mana qarang hozirgacha eslayapmiz o'sha kunni jamal kuni deb shuning uchun ham abbos aytgan ekanlar umrbod da eslanadigan kun bo'lmaydi lekin deganlar unutilgan kun emas bu unutildi deb endi hali hachirga hali tuyaga minavermang deyaptilarda de. undan ham eslanaydigan kun yo'q tarixda haqiqatdan shunday katta qatlom bo'ldi oysh onamizni ham sal o'ldirib qo'yishardi tuyalarini chopib tashlashdi yengil qaramang deyaptida xullas ibn ya'ni bu ham yan mana o'sha şey javobda ibn abbosni hozir javobligi va oysha onamizni o'zlarini bir haqli deb bilgan narsada de? nohaqligini isbotlab berishlari muyai abu sufyan roziyallohu anhuga aytilgan ekan siffin kunida ya'ni ali ya'nianu bilan tarafdorlari bilan urushilgan kun siz shunday oldinga o'tib ketyapsiz birinchi safga biz o'ylayapmizki siz jangni shu oxirigacha olib borasiz kirib ketasiz deb o'ylayapmiz va eng shijoatli odamsiz deb o'ylayapmiz va ba'zan qarasak shunday chekinyapsizki orqaga sizni qochyapti deb o'ylayapmiz eng qo'rqoq odam ekan deb o'ylayapmiz nima bunday qilasiz bir ya'ni o'zingizni birinchi safga urib ketasiz bir qarasa oxirgi safga qochib ketyapsiz deganda z aytgan ekanlar men oldinga o'taman oldinga o'tish agar foyda bo'lsa orqaga chekinaman orqaga chekinish shart bo'lsa ya'ni shijoatlik degani faqat olin ketaverish degani emas deyaptilar qo'rqoq degani faqat qochuvchi degani emas odam ba'zan qo'rqmasa ham qochadi va ba'zan yani, shijoatli bo'lsa ham chekinadi <mysaline> minan, yam, anh, u misolini sahobalarda o'tdik mana manaroziyalohu anhu ham chekindilar qo'rqoqlik emas edi abdulloh zubey roziyallohu anhu moiy roziyallohu anhudan bir hojat so'ragan ekanlar ishlarini bitirib berishlikni yordam moyi uni bajarmaganlar keyin abdulloh zubey bir mavlosini ishga solgan ekan ya'ni moo roziyalohu anhuni bir mavlosini ozod qilgan cho'risini xizmatkorini ishga solyapti o'sha orqali so'rayapti keyin o'shanda muz anhu abdulloh zubarni hojatini bajarib bergan ekan shunda yuqoridagi abdulloh zubar aytgan ekanlarki men ayol bilan yordam so'radim bajarildi ya'ni nimaga o'zim so'raganda bajarilmadi demoqchi bo'lganlarda keyin mo aytgan ekanlar ishlar tepadan qiyinlashsa yoki boshidan kelsak abdulloh zuberga bir kishi aytgan ekan xullas abdulloh aytgan zuberga aytganemas abdulloh zuberga aytyaptiki bitta ayoldan foydalanyapsizmi bir <laughs> hojatsiz bitirish uchun deganda ya'ni au shunday aytgan ekanlar <laughs> ishlar <laughs> tepadan qilganda qiyinlashsa pastdan talab qilaveramiz uni ya'ni ayb joyi yo'q deyaptida erkaklar foyda bermasa ayollarni ham shuni orqaliga ham foydalanaveramiz deyapti bunga o'xshagan narsani biz mana tafsir <laughs> darsida ham aytdikku mana firavnni qissasida muso alayhissalom asiya sabab qutulib qolganligi xotini sabab erkaklar foyda bermaydigan o'rinda ayollar foyda beradi shafoat ana shunaqa zaif bilan rizqlanish nusratlanish degani ham shu aslida endi albatta bu bilan birovni haqqini yemaslik kerak joiz bo'lgan o'rinlarda qilinadi o'zini haqqi bo'lgan masalalarda bir kuni abdulloh zn tishi og'riganidan shikoyat qilibdi shunda bir odam uni ko'rgani kelibdida aytibdiki nima bo'ldi sizga aytgan tishim og'riyapti aytibdiki bilmaysizmi iblisni aytgan gapi bor nima degan ekan iblis yani, degan iblis aytarmishki uning davosi sindirish ya'ni tish og'risa sindirib olib tashlash kerak gapi shu olib tashlang demoqchi bo'lyapti tishizni shundan ham bilasiz haqiqatdan iblisni gapidaan shu tish og'risa olib tashlvish chunki tishi qoladimi unda og'rigan tishni olib tashversa davolash kerak o'sib chiqaversa ekan olib tashlayversa uni shuning uchun ham bu odam keyin mana sofon yuqoridagi maslahat bergan noto'g'ri maslahat bergan odamga qarab aytgan ekanki ha iblisga iblisning oshnalari itoat qiladida degan aytmoqchiki senga o'xshaganlar shunaqangi ahmoq odamlar u gapga kiradi men iblisni oshnasi emasmanki unga itoat qilib tish or'isini sug'urtrib tsheyap arobiylardan bir kishi kasal bo'lib qolibdi keyin uni qo'shnisi ko'rgani kelgan ekan nima bo'lyapti senga degan aytdiki Dummel, ya'ni yara toshib ketdi badanimga va isitma og'riq beryapti degan shunda haligi qo'shnisi aytgan ekan arobiyga qarab xursand bo'laverr bizga xabar yetishicha iblis kasalliklardan mana shu ikkita kasallikka hasad qilmasmish iblis hasad qilmas ekan shu kasalliklarga nimaga n isitma bilan va e, yara toshishiga bunda ajr bor manfaat bor deyapti endi xullas bu ham noto'g'ri bir tasalli beryaptida hozir arobiyga iblis hasad qilmaydi degan shunaqa og'riqqa ham hasad qiladimi iblis nimasiga hasad qiladi og'riqni isitmani og'rig'ini bilamiz ya'ni yara toshishligini shuning uchun ham arobiy bu odamga teskari bir raddiya qilib noto'g'ri bir tasalli berayotganligini ishora qilib aytgan ekan asbaha jamian dumbalan zukama iblis nimamga hasad qilsin meni shu ikki jasadimdagi dardkami jasadimni yaraga va istimaga to'ldirgan dardga falaytahuma kana bihi dardgaqanidi o'sha ikkita kasallik iblisga bo'lsa edi men uni qo'shib ham berardim oshiqchasi bilan men ham hasad qilmayman iblisda bo'lsa o'sha kasallik deyaptida abu jafar al mansur halifa abbosiylardan abu javana al omiriyga aytgan ekan shom ahlidan bo'lgan kishi bu sizlar ollohga shukur qilmaysizlarmi biz sizlarga voliy bo'lganimizga ya'ni umaviylardan qutuldinglar biz keldik o'rniga abbosiylar de -yep. demoqchi bo'lyapti va sizlardan olloh tounni ko'tardi yana umaviylar asrida ta toun tarqagan o'sha şey ketdi biz kelganimizdan keyin -yep demoqchi de bo'lyapti keyin shunda haligi abu javana -ja al omiriy aytgan ekan chunki alloh jalla bizga sizlar bilan tovunni jamlamaydida degan ekan ya'ni aytmoqchiki olloh rahmli bizga ikkita baloni boshimizga jamlashdan biri sizlar biri toun sizlar ham tovunga o'xshagan bitta balosizlar demoqchi bo'lyapti olloh bittasini beradida umuviylar zamonida sizlar yo'q bo'lgansizlar tovunni bergan umuviylar ketgandan keyin sizlar keldinglar tovunni ko'tardi sizlarni bir fazilatlilardan ko'tarilgani yo'q u olloh ummatga rahm qilib ummatni boshiga ikkita baloni jamlamaslik uchun ko'tardi uni mana bu gap ham ko'pincha bugun tabiatda bo'layotgan ollohni bir ne'matlarini ba'zi odamlar o'ziga nisbat bersa aytadigan gap ekanda bu ham men keluvdim meni barokotimdan deb oladiku shuni oyog'i yoqdi deydi yoki masalan o'shanaqa odamlarga aytilyaptiki seni oyog'ing yoqqandan barokotingdan emas bu sen o'zi bitta balo bo'lsang u ham u ham bitta balo kasal degan ikkalasini olloh ummatni boshiga jamlamaydi hatto mana firavnni ham qarasangiz boshiga kelayotgan balolar bitta bitta kelgan alayhi mutufan faani valjarod df vad dam degan tufon balosi chigirtka balosi qurbaqa balosi qon balosi batafsil ya'ni paydar pay, pay kelardi degan demak bitta balo kelib ketsa meni shalofatimdan bo'ldi deyish bu ahmoqlik yana bir odamga aytishgan ekan nega siz g'azotni yomon ko'rasiz jangga chiqmaysiz deyishgan aytgan ekanki savol beruvchilar aytyapti ya'ni axir jangni yomon ko'rayotgan odam yo qo'rqoq bo'ladi yo muttaham odam bo'ladi ya'ni bir aybi bor nimadir yoki bir ayg'oqchimi Ay, dushman tomonidan qo'yilgan shuning uchun o'zini tarafdorlarga qarshi jangga chiqmayapti nimaga sen jangga chiqmaysan deb shubhalanib so'rashyapti şey shunda aytgan ekanki u odam jangga chiqmayotgan odam allohga qasam men o'lim menga to'shagimda yotgan joyimda kelishini o'zia yoqtirmayman unga uzoq joyga safar qilib borib nima qilaman yani degan ekan endi bu yerda ham noto'g'ri yani, javob berdi demoqchi bu odam o'lim o'zi inson to'shagida kelib o'lishini ham inson yoqtirmaydi o'limni unga uzoq joyga yurib borib nima qilaman o'limga deyapti jangga borib boribyan <laughs> o'zicha bu gap bilan ham bu odam o'ziga o'zi uzr berganday bo'ldi lekin o'zini o'zi sharmanda qildi chunki baribir bu qo'rqoqlik unaqa deb uni yashirib uzr berib bo'lmaydi odam o'ziga o'zi o'lim kelishi kerak bo'lsa to'shakda bo'lsa ham jangga chiqsa ham kelaveradi alloh qur'onda shuni aytgan mustahkam qalanishida bo'lsang ham kelaveradi ba'zi qo'mondonlar ashoblarni ko'zdan kechirdi jang oldidan ya'ni bir odamni oldidan o'tdi qarasa qilichi eskirib ketgan ekan ey holingga voy bugur qanaqa qilich bu shu bilan jang qilasanmi bilmaysanmi axir erkak qilichi bilan erkak jangda qanday sen ishlatasan bu qilichni deyaptida shunda aytgan ekanki haligi qilichni egasi ha olloh sizda isloh qilsin ey amir bu ma'muro buyurilgan qilich bu ya'ni xuddiki bu gapni haligi rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarku aslida tuyalar madinaga kelgan paytda hamma o'ziga qarab tortayotganda qo'yinglar tuya o'zi buyurilgan deganlar qayerga borishni o'zi biladi ya'ni endi bu ham shunday deyapti qilichimni eskirganiga hech ayblamang qilich buyurilgan kimni o'ldirishni biladi demoqchi shunda amir aytgan ekan unga Ha, bu qilich hech narsani kesmaydigan qilich ekan demak ya'ni u odam o'zicha javob berganday bo'ldi xullas qilichim buyurilgan deb lekin kura turmaydigan javobni berdida xullas demak hech narsaga yaramas ekan ibn siringa aytishgan ekan tobin odamlar aytyapti kim och qoringa yettita ro'tob yesa qornida tasbeh aytarmish ro'toblar ro'tob xurmoni yangi pishgani yettitasi tasbih aytarmish qoringa kirib shundan aytgan ekanlar agar bu yettita ro'tob tasbeh aytadigan bo'lsa qoringa tushib lu'zinch lo'zinch arablardagi bir shu shirinlik qoringa tushib bitir bilan talavu o'irkanda unda degan ya'ni maqsad bunaqangi uydirma gaplarni noto'g'riligiga bir hazil bilan javob beryapti arablar xurmani yoqtirsa lo'zanch degan ovqatni ham yoqtirgan undan ham shirin ovqat xurmadanham xullas yani. endi u undan ham ko'proq ibodat qilar ekanda qoringa tushib bunda vitr bilan tarovu irkanda deyapti maqsad bunaqa gaplar noto'g'ri ya'ni ovqat qoringa tushib tasbiai degan ibn sammakka aytishgan ekan yazin moya zamonda yazin moviya yani, o'g'li posiq umuviylar xalifalaridan o'shasamoka aytishyaptiki siz odamlarni qanday tark qildingiz ya'ni chetga chiqib ketdingiz odamlardan uzaa qanday ahvolda odamlar hozir deganda aytgan ekan haqqini ololmayotgan mazlum va to'xtashni bilmaydigan zolim mana bu ham ibn isamaki hozir javobligidan odamlar shu ikkidan bittasi bo'lib qoldi hozir deyapti yo haqqini ololmayotgan mazlum yo zulmdan to'xtamaydigan zolim yana aytadilar moira roziyalohuanhu yaman ahlidan bir kishiga unga bir ayb qilib aytgan ekanlar seni qavming yamanliklar naqadar ham ahmoq bo'lgan ekane chunki olloh qur'onda o'sha yamanda bo'lgan mana saba qavmi haqida aytadi saba surasining o'n to'qqizinchi oyatida ular aytishgan robbana baid bayna asfarina ey robbimiz bizning safarlarimizni o'rtasini uzoq uzoq qilib qo'ygin deb duo qilgan yamanliklar o'sha saba qavmi ya'ni saba surasini tafirida o'diu ya'ni ularga safar qulay qisqa qisqa bo'lsa uzoq uzoq sarguzashtlik safarlarni xohlab qolishgan shuni hozir tana qilib bir yamanlikka aytyaptilar shundayha ahmoq bo'ladimi qavming deyaptilar bu gap to'g'ri aslida lekin u qavmi uchun bu odamni ayblayotganlari noto'g'rida hozir seni qavming deb shuning uchun ham u odam ham endi hozir manob javob beradi m aytyaptilarki seni qavming jamlanib turgani tarqoq tarqoq bo'lib safar qilganidan yaxshiroq emasmidi nimaga yani, bunday duo qilgan deb haligi yamanlik odam javob qilib aytdiki bu malomatga meni qavmim yamanliklardan ko'ra o'zingizni qavmingiz qurayshliklar haqliroq unda degan nega desangiz mana eshiting işte, qurayshliklar nima degan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qarab anfol surasining o'ttiz ikkinchi oyatida keladi ollohim agar bu gap qur'on haq bo'lsa sendan kelgan bizga samodan boshimizga tosh tushir yoki bir alamlik azobni keltir deyishgan qavmingizni ham aqli yo'q bo'lganmi agar haq bo'lsa boshiga balo kelib o'lsa do'zaxga ketadiku undan ko'ra aytmaganmi qavmingiz agar shu gaplar haq bo'lsa bizni o'sha haqqa hidoyatla desa bo'lmasmidi qavmingiz ham haq bo'lsa tosh tushir deydimi haq bo'lsa hidoyatla deyish kerak edi qavmingiz ham ahmoqlikda qolishmagan ekan deyapti maqsad bu gapdan ham mana yana o'sha yuqorida aytgan gapimiz arablardagi maqol kimni uyi shishadan bo'lsa birovni uyiga tosh otmasin o'ziga qaytarib otilsa yomon bo'ladi morozaanu yamanlilar malomat qilyaptilar qavming aql ishlamagan ekan deb bundaylikka olsa agar o'zlari tomonga ham qarab qancha raddiyla qilinishi mumkin qurayshni ishlarini bir odam roqqoshiyga aytgan ekan mo'minlar zimmasida ollohni haqqi nimalar vojib u javob berdiki raqqoshiy mo'minlar ollohga ta'zim qilish kerak unga ne'matiga shukur qilish kerak keyin yana so'radi haligi odam mo'minni zimmasida sultonni nima haqqi bor raqqoshi aytdiki itoat qilib sultonga nasihat qilish kerak yana aytdi mo'minga o'zining nafsida nima haqqi bor zimmasida aytdiki ibodatda tirishish kerak gunohdan chetlanish kerak yana aytdi va ommani haqqidan mo'minni zimmasida nima bor raqqoshi aytdiki ommadan ozorni tiyish kerak va yaxshi muomala qilish kerak keyinn aytdi sherikning haqqidan mo'minning zimmasida nimalar bor aytdiki muhabbatga vafo qilish va yordamni go'zal qilish xullas bu ham bir nasihat hech qanaqangi bu yerda bir tana hech kimga haqorat malomat yo'q ikkala tomondan ham bir biriga maqsad raqqoshiyni hozir javobliligini ishora qilyapti ya'ni hamma narsaga to'g'ri to'g'ri javob beryapti hammani haqqini aytib beryapti mo'mini zimmasidagi yana aytadilar tufayli degan kishi bir qavmning hovlisiga izinsiz kiribdi endi tabiiyki bu odobsizlik shuning uchun ham qavm hovli egalarini jahli chiqadi keyin tufayli hovlini egasi tufaylikka qattiq gapiribdi nimaga izinsiz kirasan birovni uyiga degan tufayli ham unga qattiq haqorat bilan javob beribdi unga aytibdiki ollohga qasam agar men senga tursam shu chiqqan o'rningdan qaytarib kirgizaman joyingga debdi ya'ni uy egasi aytyapti buni maqsadi haligi odamga qarab endi en so'kyaptida xullas uni o'zimizda ham bunaqangi so'kish borku <laughs> faqat endi buni hozir şey, o'sha chiroyliroq qilib gapiryapti Ya, bire, tufayli, <coughs> bir tufayliaytyapti ekan bu yerda tufayli aytyapti agar men hozir seni oldinga turib borsam seni o'sha shu yani chiqqan o'rningdan kirgizaman deyapti keyin uyni egasi aytibdiki ammo men seni kirgan o'rningdan chiqaraman deb qo'ldan ushlab chiqarib yuboribdi uni maqsad bu yerda ham mana o'sha tufaylini so'kishiga uyni egasini chiroyli javobi tufayli o'zi birovni uyiga izinsiz kirib kelyaptida yana uyni egasi uni so'ksa u uy egasini so'kyapti hozir sen shu chiqqan o'rningga qaytarib kirgizib qo'yaman men deyapti bu haqiqiy haqorat ma'nosida so'kish ammo uydi egasi unga chiroyli bir odobni qo'llayapti aytyaptiki men unday qilmayman deyapti kirgan o'rningdan chiqarib qo'yaman deb shunday qo'ldan ushlab tashqariga chiqarib qo'ydi o'zi izza bo'lib qoldida yani tufayli qilgan ishiga shoir farazdaq yana boshqa bir shoir kasirga aytgan ekan seni she'rlaring meni she'rimga naqadar o'xshasha ikkita shoir bir biriga shunday deyapti bular nima demoqchi farazdaq mendan o'g'irlagansan she'rlarni demoqchi yana aytyaptiki farazdaq kasirga qarab ya'ni seni onang mobodo basraga keyib ketmaganmi degan ekan bu nima demoqchi endi mendan bo'lmaganmisan o'zi yoki bir qarindoshlik joyimiz yo'qmi dadangni oldiga onang dadamni oldiga onang kelib ketmaganmi deyapti ya'ni shuning uchun menga o'xshamaysanmi she'r aytishda demoqchi ammo endi de anavi kasir ham uham shohida yursa farazda bu bargida yurgan ekan kasir aytgan ekanki yo'q onam hech basraga kelmagan ya'ni seni yoki dadangni oldiga kelmagan hech qachon lekin otam borib turardi degan ekan va banu dorimga tushib turardi ya'ni shu seni qabilangga borib turardi onangni qabilasiga demoqchi ah, bu ham o'sha yana o'sha gap odam shu birovni haqoratlayotganda o'zicha bopiladim deyishdan avval qaytib kelishini o'ziga o'ylashi kerak osmonga qarab tupurgan odam tupugi o'ziga tushadi betiga qaytib ana shunday bo'lyaptida onang kelib ketmaganmi men dadamni oldiga deyapti yoki meni oldimga deb haqoratlayapti o'ziga qaytaryapti yo'q onam bormagan dadam borib turadi deyapti bugun ham mana yana aytyapmiz bu narsalarni ana o'qishdan bitta maqsad ham shu ed o'zi ayon bo'ladi arablarni hozir javobligini o'qishdan bizda ko'pincha mana mullalar mana shunaqa bo'lib olganku hozir haqoratlab hammani otasi bilan onasi bilan yani ana shunaqalarga haddini bildirish kerak mana shunaqa narsalar bilan bu boshlagan odam zolim aytyapmiz javob qaytargan odam emas banu ajlan qabilasidan bir kishi abu ravha degan shoirga aytgan ekan hamazon shahrida sen kimlardansan sen degan aytdiki ajamlardanman men dedi ya'ni sh yuqoridagi abu ravha aytyapti keyin ajli aytgan ekan savol bergan odam bu ha sher arablarni she'ri sherda ajamlarni she'ri ham sher buladmi deb nazariga kelmayapti ajam shoirni arab e, ajam bo'lgan kishi nima emish uni onasiga arablardan biri aylanib ketmagan bo'lsa sher aytishi qiyin unaqa odam baribir degan ekan ya'ni yana haqorat qilyapti qarang yuqoridagi ajli ajam shoir abu ravhonni haqoratlayapti ajamlar sher aytolmaydi deyapti senga o'xshaganlar ham sher aytolmaydi demoqchi bo'lyapti abu rohaga qachon ajam sher aytsa agar nima emish uni onasini arablardan bitta erkak aylanib ketgan bo'lar ekan shuning uchun she'r aytiladi deyapti qonida arab bo'lmasa sher aytolmaydi demoqchi bo'lyapti xullas endi bu yerda ham bu ham bir nohaqlik haqoratda baribir ho'p nima qilibdi endi shunday bo'lsa onasini nikohga olgan bo'lsa mumkin emasmi -mum mə? halol uslubda arab erkak bir uylangan bo'lsa birinchidan o'zi millatchilik arabdan boshqa she'r aytolmaydi olmaydi ikkinchidan nima qilibdi xo'p nikohiga olgan bo'lsa agar ajam xotinni bir arab erkak shundan keyin bir shoir tug'ilgan bo'lsa muhimi xullas abu ravha ham jim o'tirmagan u ham javob bergan aytgan ekanki demak bu qiyosingga ko'ra <muchos> <muchos> arablardan sher aytolmaydiganlari ham bo'ladiku to'g'rimi shoir bo'lmaganlari ha demak ularni ham onalariga ajamlardan bitta erkak sakrab ketgan ekanda de, demak degan mana shunda mot bo'lgan yuoya'ni yani, modom agar ajamlar sher aytolmasa ajam sher aytish uchun illoki bir arab erkak uni onasiga uylangan bo'lishi kerak bo'lsa demak arablardan she'r aytolmaydiganlarini ham onalariga ajamlar kelib ularga shu qo'shilib ketgan ekan shuning uchun shirab qolgan ekanda ular ham unda arablarni ajabi ham xullas o'ziga qaytaryapti bu ham shu haqoratni ham bir misol hozir jvob miskinu dorimi aytadilar e, shoirlar agar fohish fohishga yo'liqsa yirtiq bo'chga tovoqqa yo'liqibdi deyapti de, de. ya'ni ikkita ana shunaqangi og'zi buzuq odam uchrashib qolsa yirtiq buchka bilan tovoq bir biriga yo'liqqandek ya'ni unisi unsiga to'kadi bunisi usiga to'kadida haqoratni faxsh chunki unga odatlangan kishidan chiqadi xuddiki qarg'a singari xohlagan narsasini vaqillaveradi deyapti ya'ni qarg'a shunday xohlagan tusiga solib vaqllaergandek faxshga odatlangan odam ham xohlagan gapini gapirib faxshga til o'rgangan bo'ladi

berganiz bilan boshingizga chiqadi bermasangiz hamma yoqda yomonlaydi bermayapti bermyapti yaxshilikda ya'ni au g'uami deyapti yoki yomon bolaga o'xshaydi o'shanaqa odamlar agar och qo'ysang qo'shnidan o'g'irlik qiladi to'yg'izsang ko'chaga chiqib posiqlik qiladi alloh astatsin shunaqa bolalar bo'lsa agar shuda och qo'ysangiz bermasangiz bir, bir tarbiyalansin deb ko'chaga chiqib o'g'irlik qiladi ha to'ydirsangiz o'g'irlik qilmasin deb pulni oladida ko'chaga chiqib posiqlikka ishlatadi ana odamlar ham shunaqa bo'ladi deyapti yaxshilik qilsang boshingga chiqib yong'oq chaqadi yomonlik qilsang hammaga chiqib yomonlik qildi deb bir odam shayxul qoziyga aytgan ekan siz naqadar martabangiz ko'tarildi yani chunki umar roziyallohu anhuni zamonidan ali roziyallohu anhu undan keyin umuviylar zamonigacha qozi bo'lgan shyxul qoiy shuing uchun ham juda ko'tarilib ketdi siz deganda birodam unga qarab shuqoga aytgan ekanki senga bir zarar tegdimi meni ko'tarilganima degan yo'q degan u odamga qarab aytdiki qoziy sen demak ollohni boshqaga bergan ne'matini ko'rarkansan o'z nafsingga bergan ne'matini esa ko'rmaydigan ko'ra akansan degan ya'ni boshqani ko'tarilganini ko'rasanda kuyasan hasad qilasan o'zingga ham alloh qancha ne'mat beryapti unga qaramaysan mazidga aytilgan ekan mazid odamni nomi u qo'ltig'ini ostida bir narsani berkitib yashirib qistirib kelayotgan ekan mazid shunda bir odam unga qarab ey mazid nimani qo'ltig'idaga qistirib kelyapsiz degan ekan shunda haligi mazid unga qarab aytgan ekanki ey ahmoq men nimaga berkitib kelayotgandim buni mana bu ham bir beparosatligiga odamlarni bir misol haqiqatdan odam qachon qo'ltig'iga bir narsani qistirib keladi odamlar ko'rmasin deb to'g'rimi endi buni qilgan ishini qarang hammani ichida turib ey mazid qo'ltig'ingni tagida nima qistirib kelyapsan deyapti hal qistirib kelayotgandan ko'rib parosatini ishlatib hal bir yashiryapti ekan deb ko'rmaslikka olib qo'yavermaydimi yo'q hammaga aytib o'tiribdi shuni aytyaptida ey ahmoq deyapti men nimaga berkitib kelayotgandim buni sen hammaga shunaqa deb jar solishing uchunmi mana shunaqa ba'zi odamlar ham hozir ham ko'p bunaqalar bir narsani bekitib o'tirgan joyingizda hammaga chiqib aytib o'tiradi farazdaq hasanga aytgan ekan hasan basriyga ey abu said men iblisni mazxaralab she'r aytdim nima deysiz shunga degan hasan basriyga qarab eshitasizmi deyapti hasan basriy unga aytgan ekanki o'chir jim bo'l deyapti farzdaqqa qarab chunki o'zi iblisni tilida gapirasanku o'zing deyapti qanday qilib iblis haqvolatlab she'r aytadi ya'ni o'zi shoirlik olloh rahm qilganlaridan boshqasi iblisni tilidan gapiradiganlar olloh qur'onda aytgandek va shu olganlar ularga ergashadi degan shaytonlar ularga vahiy qiladi endi shaytonni hamkori qanday qilib shaytonni yomonlab she'r aytsin demak bu gaping noto'g'ri demoqchi a o'zing ham bitta shaytonsan shaytonni qanday qilib yomonlarding deyapti xuddi shu gap shu uslubda ham hozir mana ana shu aytyapmizku o'zicha ateistlarni yomonlayapman kofirlarni yomonlayapman deyotgan yahudlarni yomonlayapman deyotgan odamlarga aytasiz a sen qanday yahudni yomonlaysan o'zing yahudlar qo'yib qo'ygan podshohlarni qo'ynidagi bitta mulla bo'lsang qanday yomonlarding uni ayni shu uslub mana hasan basri aytgan uslubdan a yoki aytamizu aytishadi ular nimish uh, masonlarni o'yini ekan katta katta ishlar mana jihod uh, hijrat hammasi masonlarni o'yini ekan bu hop shu darajada de masollar hamm yoq o'ynatib tashar ekan seni podshohlaringni o'ynatmayaptimi ular demak yana bir arobiyga aytishgan ekan aul faro faro faro, faro degan so'z sichqon degani ikki xil o'qiladida arab tilida faro mard bilan cho'zib o'qilishi ham mumkin faro hamza bilan o'qilishi ham mumkin arabiyga aytyaptiki xullas faro deb o'qiysizmi hamza qilib yoki faro deb o'qiysizmi deyapti atahmazul faro degani shu endi arab tilida atahmazu so'zini yana ikkinchi ma'nosi bor birinchisi shu ma'no hamza bilan o'qish ma'nosi ikkinchisi tishlash ma'nosi ham bor atahmazu degani tishlash demak hozir ikki xil tushunsa bo'lyaptiki bu so'zni atahmazul faro degani faro so'zini faaro deb hamzali qilib o'qiysizmi desa ham bo'larekan sichqonni tishlaysizmi deb tarjima qilsa ham bo'lar bo'larekan bu so'zni arab tilini boyligidanda bu sichqonni faaroni hamza bilan o'qiysizmi deb tarjima qilsangiz ham bo'ladi shu gapni hozir shunaqa tushunsangiz ham ya'ni yoki sichqonni tishlaysanmi deb tushunsak ham bo'ladi endi u so'ragan odam tabiiyki birinchisini aytayotgandi faroni hamza bilan o'qiysanmi deb arabiy ikkinchisiga ko'ra tushungan ekanda javob berib nima degan ekan sichqonni mushuk tishlaydi degan ekan men tishlamayman deyapti ai bundan maqsad ham o'sha arobiyni bu yerda befarosatlik qilgani yoki so'ragan odam noto'g'ri so'ragan masalan aytish kerak edi ataqrou desa arobiy tushunardi unda faroni ataqrou al faro ail faro deb so'rasa tushunarliroq bo'lardida faroni tishlaysanmi degan lug'atga ehtimol bor lug'atni ishlatgandan ko'ra shuning uchun ham arobiy bu yerda unga garchi tushungan bo'lsa ham arobiy ham ehtimol achchiq qilib javob beryapti men nima tishlayman sichqonni mushuk tishlaydi sichqonni deyapti hamza kasoiyga aytgan ekan bu ham ikkalasi ham nahuvchi lug'at olimlari hamza kasoiylar bu ham yuqoridagiga o'xshagan gap ziyb zibni zib bo'ri degani ya'ni hamza bilan o'qiysizmi deyapti zib deb o'qiysizmi yoki zi hamza bilan o'qiysizmi zi qaysi biribila o'qiysiz deya bunda ham aytdik ikkinchi ma'no chiqib qolishi ham bor bo'rini tishlaysanmi degan ma'no ham chiqib qoladi shui uchun ham keyin kasoiy javob qilib aytgan ekanki bo'rini tishlasam bo'ri meni yeb qo'yadi keyin degan aytmoqchiki maqsad shunaqangi bir shubhalik noto'g'ri tushunib qolish mumkin bo'lgan gapni ishlatmaslik kerak unda ham unahamt desa to'g'riroq bo'ladi gapirishdagi o'sha parosat degan mavzuni kechagi tafsir darsida ham o'tdikku aslida ya'ni bir narsani odam aslida to'g'ri maqsadda so'rayotgan bo'lsa ham shunaqangi noto'g'ri tushunib qolinadigan maqsadlarda so'zlarni ishlatmaslik kerak muso alayhissalomni qissasidan misol qildik u kishiga haligi qiz kelib inna abiyauka dedi inni aduka demadi otam seni chaqiryapti men seni chaqiryapman demadi otam seni chaqiryapti deb gapirdi shoirlardan bir kishi mutakallimlardan bir kishiga aytgan ekan ekandan so'rayapti ma'mun xalifaning oldida mutakallimlar endi lug'at ulamolari shunaqangi odamlar bo'ladi odatda mantiqchilar ma sinnuk sinningiz ya'ni yoshingiz nechchi dedi sinnun yosh lekin yana bitta ma'nosi bor uni tishni ham sen deyiladi shuning uchun ham bu mutakallim noto'g'ri gapiryapsan demoqchi bo'ldida u gapni maqsadi tushunib turgan bo'lsada aslida lekin to'g'ri gapirishni o'rgatish uchun unga javob berib suyak degan ekan ma senuk deganda tishing nima seni degandek qilib tushunyaptida tishim suyak deb javob beryapti yoshing nechchi deganda yosh nechchi degan gapni to'g'ri ishlatmagani uchun keyin haligi odam shoir yo men tishingni nazarda tutmagandim nechiga kirding nechi yoshni sanading demoqchiman nechtani sanading demoqchiman degan ekan bunga ham noto'g'ri baribir so'rayaptida shunda keyin haligi yana murt javob bergan ekanki birdan minggacha sana olaman yana yuz minggacha ham san olaman degan ekan haligi odam yana men buni istamayapman nechigacha san olishingni senga nechchi keldi demoqchiman yana to'g'ri so'ramayaptida nechi keldi nima degani bu haligi arabiy yan mutakallim javob beryaptiki agar meni ustimga biror narsa kelsa meni halok qilardi deganda xalifa ma'mun shu yerda kulib yuborgan ekan oxiri aytishgan ekanki ho'p o'zing tushunib turibsanku maqsadni qanday so'raylik sendan yoshingni deganda bu lug'at olimi aytgan ekanki umringdan necha yil o'tdi deb so'rasang bo'lmaydimi degan ekan bundan ham maqsad u tushunib turgan o'zi lekin o'sha to'g'ri so'rashni o'rgatyapti odamlarga bir kishi bir odam ulovga minib ketayotgan joyda unga yo'liqib qolibdi unga aytibdiki qayerga tushasiz debdi u odam aytibdiki oyog'im qo'ygan joyga oa degan maqsad bundan ham hozir javoblikka misol lekin bu gaplar odamlarni shunday qilib bir iste'zo qilib ustidan kulish kerak ekan degani emas bu narsada ham odamlar noto'g'ri o'rinlarga ishlatadida bunaqa gaplarni maqsad shu hozir javoblik javobligi arobiylardegan u so'ragan odam qayerga tushasiz deganda qayerga borib to'xtaysiz demoqchi bo'lgan bo'lgandayai yana aytadilar mufaddol addobbiy degan kishi ba'zi qo'shnilariga bir qurbonlik hadya qilgan ekan qo'y keyin qurbonlik kuni o'tgach qo'shnisiga yo'liqib qolib undan so'rabdi qanday ekan qurbonlik yaxshi chiqdimi zo'rmi debdida qurbonlikni haligi qo'shni qurbonlikni olgan odam aytgan ekanki ha uni hech qonini topmadik degan ekan ya'ni bir ozg'in terisi suyagiga yopishib yotgan qo'y beribsan go'sht tugul qon chiqmadi undan deyapti go'sht tugul qon yo'q ekan endi bu noshukrlik emas bu anavi o'sha hadya qilgan mufaddoli dobbiyni bir popugini pasaytirmoqchi bo'lyaptida u odam ham chunki o'zi o'shanaqangi bir kichkinagina qo'ychani berganda endi o'ziga o'zi mahliyo bo'lib bergan ekan qachon o'tsa qaytsa so'rayveryaptida o'shani qanday chiqdi haligi qo'y deb shunaqa odamlar bo'ladida bir yaxshilik qilgan kishi bo'lib qoladida keyin bir umr kunuzni bermaydi haligi narsa qanday yaxshimi ishlayaptimi masalan turibdimi deyveradi ana shuning uchun jahli chiqdida bu qo'shni ham bo'lmasam o'zi noshukrlik qilib aytgani yo'q ei odam bir narsani bergandan keyin birovga undan umidini uzish kerak tamasini umuman hayolidan chiqarish kerak u narsani shunig uchun ham kesatib gapiryapti ham ha chiqdi qon chiqmaydigan bo'lib chiqdi deyapti bu mavzu davom etar ekan shunyera to'xtaylik keyingi darsda yana shunaqangi ba'zi shoirlar o'rtasida o'tgan hozir javobliklarda misol keltiriladi yani inshaalloh shu mavzudan keyingi darsda davom allohu alam